O'sha kunda sur chalinadi. Ovozi dahshatli bo'lgan sur. Farishta Isrofil puflaydigan sur. Uning ilk ovozidan, undan chiqadigan ilk kuchli tebranish zarbidan hamma tirik mavjudotlar behush holda yiqilurlar. Illo Alloh xohlaganlar mustasno. Alloh taolo aytadiki, barchamiz o'z qabrlarimizdan qayta tirilamiz. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam esa bizga buning qanday sodir bo'lishini batafsil xabarni berdilar. Alloh taolo yerni avval boshda qanday yaratgan bo'lsa, o'sha kunda birgina kalimasi ila uni yakson qiladi. Yana bir bor sur chalinadi. Ovozi dahshatli bo'lgan sur. Uni farishta Isrofil alayhissalom puflaydi. Surning dahshatli ovozidan insonlar aqli gangib qoladi. Odamlarni mast holda ko'rarsan, holbuki ular mast emas. Hamma yoqda vayronagarchilik, sarosma, qo'rquv, vahima. O'sha kunda Alloh yerni yakson qilganidan so'ng uni boshqa yerga va osmonlarni ham boshqasiga almashtiradi. Va u osmonlarga bulutlarni yuboradi, yangi bulutlarni, o'z tarkibida urug'lari bor bulutlarni. So'ngra Alloh osmondan suv tushiradi va ular xuddi o'simliklar unganidek unadilar dedilar. Ya'ni har bir inson, har birimiz yerdan xuddi yomg'irdan so'ng qo'ziqorinlar chiqqanidek qabrlarimizdan chiqib kelamiz. Har bir a'zoyimiz bus-butun tiklangan holda, hatto deydi Robbimiz, barmoq uchlarini ham asl holiga keltirurmiz. Faqatgina yagona farq, u kunda hech kim bir og'iz ham gapira olmaydi. Hamma odamlar hashr qilinadi, to'planadilar. Odam alayhissalomdan tortib to oxirgi kishigacha to'planurlar. Va u zot aytganlaridek, qiyomat kuni barcha kishilar yalangoyoq va yalang'och holda to'planadilar. U kunda ularda hech qanday qimmat oyoq kiyim, hech qaysi qimmatbaho libos, umuman boy kambag'alga ajratishi mumkin bo'lgan hech qaysi omil bo'lmaydi. Keyin hisob-kitob boshlanadi va mezon hozir etiladi. Amallar mezonga qo'yiladi, o'lchanadi. Yaxshi odamga nomai amoli o'ng qo'lidan tutqaziladi, gunohkorga chap tomoniga tutqaziladi. Shunda nomai amoli o'ng qo'lidan tutqazilgan kishilarning ba'zilari hech qanday hisobsiz to'g'ri jannatga kirishadi.